Ikka sotildimi? Qancha baraka bo'ldi? 7550 yili 2015, toza. Toza, zo'r. Barakasini bersin, buyursin. Baraka bo'ldimi? Sotildimi? Sotildimi? Qancha ketdi? 10 ming. 10 ming yili 9, toza. Zo'r, 10 mingga 2009 yil Captiva'miz sotildi. Baraka bo'ldimi, aka? Sotildimi? Qancha ketdi, aka? 8,5 ming. 8,5 ming yili 18, toza. Zo'r, barakasini bersin, buyursin. Avtomatda ekan, mashinamiz zo'r. Xo'p, Damas kelyapti. Aka, baraka bo'ldimi, aka? Qanchadan qaytdi, aka? 67 dan qaytdi, yili 24, toza. Nomeringizni aytasiz, aka? 94lik 004 47 05. Aloqa ko'ramiz, qaytgan Damasimiz. Toza ekan, 2024 yil ishlab chiqargan. Sotildimi, aka? Qancha ketdi? 5000 yili 15, toza, ha? Zo'r, barakasini bersin. Sotildimi ko'pi? Qanchaga, aka? 95 yili nechi? Eshitmay qoldim. Sotildimi, aka? Qancha ketdi, aka? 6000 ga 2021. 6000 ga 21, toza. Zo'r, barakasini bersin, buyursin. 6000 ga 21, toza. Xo'p, do'stlar, Nexia 1 ishqibozlarga 90, 96 deysiz, 96 yil ishlab chiqargan Nexia'miz sotilyapti. Kraskasi освежить qilingan. Xo'p, motor holati, metanlari bor. Расход yo'q motorda? Yo'q. Korobka motor ходовойlarda. Korobka motor ходовойda расход yo'q, bu balon holatlari. Xo'p, chexollari bor. Kovriklari bor ekan, polik yo'q. Probeg qancha yurgan ekan? Ancha yurib qo'ygan, ha? Ha, probeg 96. Ancha yurib qo'ygan probeg. Kolonkalari bor ekan. Bu qayerda mashinasi, aka? Vohaniki. Vohaniki, dokumentda xudo xohlasa muammo yo'q, ha? Do'stlar, variantga berilar ekan faqat. Do'stlar, sotilmaydi variantga. Variantga qanaqa dedingiz, tushuntirib o'ting bir. Qancha puli borga beramiz hozir? 500 dollar puli. 500 dollar puli borga necha oyga? Oyga 200 dollardan bir yilga. Bir yilga oyiga 200 dollardan mana variantga kim qidirgan bo'lsa sotilyapti mana. Do'stlar. Faqat variantga berilar ekan, naqd pulga sotilmas ekan. Nomeringizni aytasiz, aka? 90lik 012 50 07. Do'stlar, aloqa chiqib ko'ramiz, xudo xohlasa. Mashina yaxshi holatda, rasxodi yo'q ekan, motorlari ham ko'ryapsizlar. Metanlari bor. Telefon qilaveramiz, do'stlar. Aka, sotildimi, aka? Qaytdimi? Qanchadan qaytdi, aka? 4000 deyapti. 4000 deyilyapti. Yili 2009. Nomeringizni aytasiz, aka? 97lik 98 998 03 02. Kraskasi? Eshikda bor, kiringlar. Eshik kirilovda. Aloqa ochib ko'ramiz, do'stlar. Qaytgan mashina. Nexia. Labo sotildimi, aka? Qancha ketdi? 6800 yili 23, toza, ha? Toza 23, toza 6800 ga. Zo'r, barakasini bersin. Sotildimi? Qancha ketdi? 7050 yili 24, zo'r, barakasini bersin. 7050 ga ketdi, 24 yil. Namazimiz sotildimi ekan portda? Sotildimi? Sotildimi, aka? Qaytdimi? Qanchadan qaytdi? Yo'q, qaytmadi. Ha, bo'ldi, proverka. Cobalt kelyapti. Sotildimi? Sotildimi, aka? Qancha ketdi? 12650. 12650 yili 25 3000 yurgan. 25 3000 yurgan, zo'r. Barakasini bersin, aka. Sotilibdi. 1 minut, aka. Baraka bo'ldimi? Qanchaga? 4450 16. 4450 16 yil, zo'r, barakasini bersin. 16 yil 4450 ga sotilibdi. 1 minut, aka. Sotildimi? Qanchaga? 62 yili 22, toza, ha? Zo'r, barakasini bersin. 22 toza 62 ga ketdi. Sotildimi? Qancha ketdi, aka? 4800 yili 15 4800 ga ketibdi. Aka, sotildimi aka? Sotildi. Qancha ketdi aka? 11 300 yili? 1350. Yili 11 350. 24 toza, ha? Zo'r. U ham sezyapti. Bir sekund aka. Sotildimi aka? Qanchaga? 39 ga yili? 16. 16. Kraskasi bitta bitta zo'r. Barakasini bersin aka, buyursin. Aka, sotildimi? Sotildimi? Qanchaga? 10 800 yili? 23 toza, zo'r. 10 823 yil. Sotildimi aka? Qanchaga aka? 10 mingga sotdim. 10 mingga yili 22 toza, zo'r. Barakasini bersin aka. Bir minut aka. Sotildimi? Qancha ketdi aka? 77 yili 25 77 ga sotilibdi. Sotildimi? Zo'r omad. Qancha ketdi? 79 14 zo'r. 79 ga 14 yil. Xo'p, labu chiqyapti. Sotildimi? Sotildimi tog'a? Qancha ketdi? 57 yili? 21 zo'r, barakasini bersin. 57 21 ga. Sotildimi aka? Qanchadan qaytdi aka? 3800 yili 14 yil. Nomeringizni aytasiz aka? 90lik 172 22 27 27 aloqasi qilamiz. Kraskasi? Kapot va kiro, пробег qancha? 230 ming yurgan. Bar telefon qilaveramiz do'stlar. Kapot bilan kirilovda kraska bor ekan. Yana Cobalt kelyapti. Baraka bo'ldimi? Qanchaga aka? 10,5 ming. 10,5 ming yili 22. 22 76 ming toza, ha? Zo'r. Barakasini bersin, buyursin. 10,5 ga sotilibdi. Baraka bo'ldimi? Baraka bo'ldimi? Qancha ketdi? 82 ga. 24 variantga bo'ldimi? Qanaqa bo'ldi? Krediti bor. Zo'r, barakasini bersin. Obunachilarimizgami? Ha, подписчик larga. Nima, qaysi? Avtodom kanali aka. Avtodom. Aha, sog' bo'ling aka. Kommentariyada gaplashamiz. Xudo xohlasa. Sotildimi? Qancha ketdi? 10 400. Yili? 2020 yil. Nasiyasi bo'ldi. Barakasini bersin, zo'r. Sog' bo'ling. YouTube'ga qo'yib yuboring. YouTube'ga ham qo'yamiz. Avtodom kanali. Mashinasi bo'lsa arendaga olamiz, beradigan ukalar. Aka, sotildimi Tracker? Qancha ketdi aka? 16 800 yili? 17 18 ming. 18 ming yurgan 23 yil. Toza, ha? Toza deyishdi? Toza. Zo'r. Barakasini bersin. Xo'p, Gentra kelyapti. Sotildimi aka? Qancha ketdi aka? 6800 kreditlimi? Ha, Lacetti. Yili 2009. 2009 zo'r. Barakasini bersin. Ikkilar bilan o'qigan aka, toza. Zo'r. Barakasini bersin. Lacetti Gentra qilingan ekan. Sotildimi? Qanchaga? 6 ga. Yili 13 zo'r. Xo'p, Captiva kelyapti. Sotildimi? Qancha baraka bo'ldi aka? Qancha baraka bo'ldi? Sotilmadi. Sotilmadimi? Qaytdimi? Qanchadan qaytdi aka? 7300 dan yili 10. Nomeringizni ayting tezda. 91. 91lik 060 063 77 77 74 aloqasi qo'yamiz do'stlar. Kraskasi tozami? Toza, zo'r, barakasini. Aka, bir minut, sotildimi aka? Qancha ketdi? Olindi aka, oldik. Online. 5000 dollarga oldik. 5000 ga yili 19-yil. tozami? 15%. 15% kraska, zo'r. Barakasini bersin, buyursin. 15 yil sotilibdi. Aka, sotildimi? Qancha ketdi aka? 11 600. Yili 24 toza. Toza ekan, zo'r. Xo'p, yana Cobalt kelyapti. Sotildimi? Arendaga. Sotildimi? Qancha ketdi? 9,5 yili 14 19 toza. Zo'r, barakasini bersin. Sotildimi aka? Sotildimi? Barter qildik. Barter. Qanday mashinaga barter qildingiz? Ha, bo'ldi. Barter qilinibdi Cobalt bilan. Yaxshi qo'ying. Sotildimi? 504 Cobalt. Qaytdimi? Qanchadan qaytdi aka? Rostman Ahmad aka. Qanchaga sotyapmiz? 2000. 15 aka. 2015. 106. Narxi? 5,5dan kichik beramiz. Краска si? Toza mashina. Toza. 5,5 dan o'tib beramiz. Nomeringizni tez aytib yuborasiz. 99. 99lik 605 30 nechi? 37 97 aloqa chiqaramiz qilamiz do'stlar. Qaytgan mashina. Sotildimi? Qanchaga ketdi? 5600. Yili 21, ha? Toza? Bo'ldi, barakasini bersin. Qancha ketdi? 32 ga. Yili? Ha, oladiga. Sotildimi hozir? 32ga sotildi. 32 ga. Zo'r, barakasini bersin. Barakasini bersin, zo'r. Xo'p. Обзор qilgan mashinam sotilibdi mana. Spark sotildimi? Sotildimi? Sotiladi. Qanchaga sotyapsiz? 5700 2014. Nomeringizni tez aytib yuborasiz. 94lik 485 40 40. Aloqa chiqaramiz do'stlar. Qaytgan mashinaga. Sotildimi? Sotilyapti. Qanchaga sotilyapti? Aka, 4800 ga beraman. 4800 bo'ladigan. 2013 toza. Крыло kapot. Крыло kapot, Eshik orqa kapot пятно si bor. Пробег 350. 350 ming. Nomeringizni aytasiz. 91lik 91lik 85 485 82 82 35. Aloqa chiqaramiz. Bo'ldi. Aloqa chiqaramiz do'stlar. Qaytgan mashina. Sotildimi? Qancha ketdi? 64 yili 24 64 ga ketibdi, zo'r. Aka, sotildimi? Qancha ketdi aka? 1450. 14450 yili 24 17 ming. 24 Propan gaz. Zo'r. 17 ming yurgan. Onix. Sotildimi aka? Sotildimi? Oldim. Qanchaga oldingiz aka? 4000 ga oldim. 4000 yili 2014. 2014 toza, zo'r. Barakasini bersin, buyursin aka. Aka, baraka bo'ldimi? Qanchaga aka? 44 ga yili 20 toza, ha? Toza, zo'r. Xo'p, do'stlar, sotilgan mashinalar orasiga bitta Cobalt qo'shib yuboramiz. 2020-yil ishlab chiqarilgan Cobaltimiz sotilyapti. 74 ming пробег da. Kapotni ochib qo'yamizmi aka? Xo'p. Краска si tozami buni? Toza краска. Xo'p, balon holatlari. Yaxshi holatda. 2020-yil toza. Xo'p, чехол lar заводской, o'zi o'zlari qo'yib olishadi. Xo'p, коврик lar bor. Barlari bor ekan. Aka, moni ham chiqarib oling, moni. Kapotni ochib qo'yamizmi aka? Motorni ham ko'rsatib qo'yaylik. Ha, toza, toza. 74 ming пробег da yurgan ekan. Avtomatda do'stlar, avtomat. Ochilish qiyin, ochib qo'yasin. Xo'p, mana motor holati metanda ekan, a? Расход i yo'q motorda. Ходовой коробка lar tiniq. Hamma yo'q tiniq. Do'stlar. Любой ustasiga olib borib ko'rsata oladi. Qayerda mashinasi bu? Yo, Andijon shaharniki? Ha, shahar. Andijon shahar mashinasi. Qancha so'rayapmiz? 10700 kami. 10 700 kam bor. Qancha qilishdi, bermadingiz? Ya bu ham kirgan yo'q. Kirgan yo'q hali bozorga, xudo xohlasa. Sizni ko'rib turib internetda qo'ying dedim. Bo'ldi. 10 700 kamaytirib beramiz variantga. Avvaliga biror oyga beraveraman mana. Ожидание bor, puli yetmaganlarga pul biror oyga. Biror oyga xudo xohlasa kelishiladi. Barterchi qanaqadir mashinaga. Faqat sotilar ekan do'stlar. Nomeringizni aytasiz? 94lik 94lik 218 218 10 64. 10 64 do'stlar, aloqa chiqaramiz. Kelishtirib arzonroq qilib beriladi. 2020-yil toza holatda mashinamiz. Ziyodi nomida.